E, zülhüm var dedim. Hamilədarım sən dedim. Sən, hə dedi. Çünki şiirdə xarakterini cüdə yaxşı bilərdin. Batır dünyaya gəndə, bunlar dünya yüzünü körməgən ballarıdır. O, bradərlər, mən 40 yaşında Şahşahan digən farzant körgən mən. Bu, mənə farzantım məs deyən yapım. Kimidir zuğumun bilən ətgən buluşu mümkün. Ona şənəgə nator yapırış, ehtiyat buluş gidiyor. Ona bu. Kim onu yaratıkən bulmasın, halkta etibarlıqı taşadı mı? Demək, o xalq mülkü gəyləngi. 10 yıl bura küyləməsin, şerdə bura esləmiz deyəm, esləyirəm çıxar var edir. Şerəli Cüreyb tam balam var deyən sözü işitəmə. Hayran bu qoyama. Şerəli Cüreyb tam sən, hə deyən. Yalğın əgər mən bir anlası ağzımdan çıxan olsa, uyadı mən cavab verəmə. Bir yaqadan baş çıxarıb, əki ülkə bulub, mənə şəx xalqlar dostu gedə, əgər kənsit verə deyən olsa, iki ay görüşü mümkün. Gah yoldan adaşdın, küldü bu dünya. Tələşib, tartışıb ötdün dünyadan. Qax, qax o gənikə qaldı bu dünya. Uz Global TV. Biz tirik guvohlardan 2-3 kişi qaldı mənimcə. Lekin anjom biladi, hamısı biladi. Endi ən tirik guvohlardan mənə ağayınım Tohir O'rinboyev degan yigit bor. U aytamanki, O'zbekiston ensiklopediyasidan sen deyman-da Tohirni. Chunki she'r bilan juda ko'p yurgan. Men 3-chi kurs paytimda Sherali 1-chi kurs edi. Shu 79-chi, 80-chi yillar azoqlarida O'ktam Usxonovni Girdob video filmida Aziz Qosimovni o'ynaganimda juda katta shov-shuv bo'lib ketgan O'zbekistonga. Shu munosabatdan u paytda to'ylar oborardim, juda ko'p marotaba to'ylarga borardim. Endi men anjom farzandi bo'lganimcha anjonga ko'p taklif qilardi, spektakldan bo'sh bo'lsam borardim, bo'sh bo'lmasam uzr so'rardim. Shu san'atkorlarga alohida joy qilib qo'yardim, bunday kuruhli joy qilib qo'yardi. Shu yerga borib o'tirardim. Endi andijonlik mehmon keldi Toshkentdan deb mavlanja qadrdon bo'lib so'rashardi. Shunda Zulxumor degan bir qiz davrada o'ynagan. Birinchi ko'rishim Zulxumorni. Shunaqa chiroyli nafosat bilan o'ynaganki, kelib endi san'atkorlar bo'lgan uchun san'atkorlar kelib stolga o'tirdi. Yaqin o'rtaydi, shu bilan tanishib oldik biz. Sherali endi mendan 3 kurs fars o'qiganlari, mana bu yer qimillaganda kvartirada yashaganlarimiz, bitta non ololmasdan 10 tigin pul topolmaganimiz sher bilan birgalikda, o'sha pedagogika institutining orqasida живой izgiritni orqasida boshimizga chamadonni qo'yib yotgan paytlarimiz kvartira topolmasdan. Juda ko'p qiyinchiliklar tortganmiz endi. Şer bilan birgalikda. Shu bilan inakin doim to'yga borsam, u yoq ham taklif qilinarmidi bilmayman. Kelib oldimda o'tirardi, suhbatlashardik. Menimcha ko'zi tez-tez mamlaqa bir-birab turardi. Zulxumordik. Tez qanaqa qoqardi-da ko'zi. Charchardi va keyin men aytdimki, bir kuni keldi. Keluvdi. Men endi Toshkentdan borgan bo'lsam, ayol kishi hurmati o'rnimdan turib kutib oldim, borib o'tkizdim. Bir ikkita yigitdan nari o'tiribdi men. U yoq bu yoqdan suhbat qildimda, unda qarasam qorni to'ngpayib qopti. "E, Zulxumor" dedim. "Homiladormisan?" dedim. "Sen, ha" dedi. "Sherali Jo'rayevdan bolam bor" dedi. "Sherali Jo'rayev" deyishdi. Hayron bo'lib qoldim men. "Sherali Jo'rayevdan" desam, "Ha" dedi. "Ha, ilohim, o'g'ilmi, qizmi?" bag'ringa bosib olgin deb duo qildim shu. Men qulog'im bilan eshitganim. Yolg'on guvohlik berish juda katta gunoh hisoblanadi bu. I bilib turib aytmasang, nargi dunyoda sen bilib turib aytmagansan deb jamoa oldida senga azob berar ekan Alloh. Bu meni o'zimni bilganim. Bilganim. Buni nafaqat men, hamma biladi. Endi men bir narsaga hayron bo'laman-da. Dunyoda shunaqa ulug' bir siymo bor kim,
Bu sima aldıdı biz hamamızdan bir ömürge kazdarmız. Bu sima ana. Osmandan sengüller çıkarımız yok. Yerden kozu karınlığı çıkarımız yok. Hamamız ana tutkan. Doğru mu? 9 ay kütarıp, 2 yıl afşilap, kesel bozay, şifakar, yıkılsay, madatkar bugün. Bu ana. Ana şenliğe natoru yap, yapırış, ihtiyat buluş gidi. Ana bu. Bu. Valide-i muhterema deydi. Agar ona shaniga bir ortasi onani nomini olib so'kadigan bo'lsa, albatta o'ziga yarasha jazosini berganman men ham. Bu anjonli chapani bir sifatda gapiryapman. Anjonni farzandi sifatda gapiryapman. Keyin u yerda Farhod degan bola bor edi. Shu bir-birimiz bilan telefon orqali gaplashib turardik. O'rgindi ishlardi. U ham Xudo rahmati bo'lib ketdi, qarang endi. O'sha qo'ng'iroq qildi. Sher farzandli bo'ldi, o'g'il ko'rdi. "Ey, shunaqami?" dedim. "Men Zulxumorni ko'rdim homilador paytda. Ha, esalovon qutirib olibdi," dedim. Mana shu gaplarni eshitganman men. Tushundingizmi? Endi men bir narsaga hayron bo'laman, bular nima talashadi? Nima talashadi? Botirni ham bisoti o'ziga yetarli. Sheralni ham bisoti o'ziga yetarli. U qayerdadir kimmidir zug'umi bilan "Voy birodarlar, men 40 yoshimda Shohshohon degan farzand ko'rganman. Bu meni farzandim emas" degan gapni kimmidir zug'umi bilan aytgan bo'lishi mumkin. Zug'umi bilan. Lekin sherni yaxshi bilamanki, benikoh u ayolni oldiga yaqinlashmagan. Nikoh bilan yaqinlashgan. Chunki sherda xarakterni juda yaxshi bilardimi? Demak, Botir shu bolani farzandida. Nimasi? Farzand u axir. To'g'rimi? Shunday bo'lgandan keyin kim biladi, kimdir zug'um bilan aytdimi bu gaplarni, men bilmayman. Men endi aytmoqchimanki, kuchanib yashab nima qilasan? Nafas olib, nafas chiqarib yashagin, o bolalarim. Bolalarim, men hozir bu 40 yil, 42 yil deb gapni gapiryapman hozir. Bu 42 yil, 43 yil bo'lmagan bo'lsa bilmadim, 40 yildan yuqori gaplarni gapiryapman buni. Ay, Botir jo, Botir bu shunaqa ashulachi bola bo'libdi deb o'yladim. Botir Jo'rayev deb chiqqanda, yangi chiqqanda. Keyin Qodirov bo'ldi. Nega bu Qodirov bo'ldi? Esan bular zug'un qildi, o'zgartir debdi. Familiyani. Nima dilim og'ridi, nima kerak bor endi shuni? Familiyasini o'zgartirishdi. Endi aka uka hech narsa talashmasdan bir-birlarga inoq bo'lib, ittifoq bo'lib bir yoqadan bosh chiqarib, aka uka bo'lib mana shu xalqlar do'stligida agar konsert beradigan bo'lsa, 2 oy ko'rishi mumkin. 2 oy xalq to'xtamasdan tushadi. Hozir kim o'zini obro'sini yo'q qildi? Ana shu yani kim haq bo'lib chiqqan bo'lsa mayli, nohaqlar o'zini obro'sini yo'q qildi-ku. To'g'rimi? Yaxshi emas-ku shunaqa qilish. Yaxshi emas. Men dilimdan bir san'atkor sifatida aytaman, aka-ukalar bunaqa bir-biriga zug'um qilish yaxshi emas. Botir dunyoga kelganda bular dunyo yuzini ko'rmagan bolalar edi. Botir ham menimcha bir 43-44 ga borib qolgan bo'lsa kerak. Ha, shunday borgan bo'lsa, demak, men 42 yil, 43 yilga gapni gapiryapman. O'sha Zulxumor onasi Botirni, onasi ko'zini pirpamda bunaqa tez-tez yumib turardi, haligacha ko'z oldimda. Sherali Jo'rayevdan bolam bor degan so'zni mana shu quloqim bilan eshitganman. Zulxumor opa o'zi qanaqa ayol edi tabiatan? Men u tabiatdan har zamonda bir borardim, men ko'rardim, juda og'ir bosiq, endi go'zal ayoldi. Og'ir bosiq ayol edi. Shunday birovga bir orshcha qishiq qilib o'ynaganini ko'rgan emasman. Oddiy o'sha musiqaga chiroyli o'ynardi, kelib o'tirardi. Shuning uchun Zulxumor bitta mana shu ashuliga ham o'ynagin deb turardi, deyman. Tomosha qilardi. O'sha chiroyli raqs san'ati ham katta san'at bu. Hammani qo'ldan keladigan san'at emas, raqs san'ati. U ham Alloh yuqtirganlarga, yuqtiradi, hammaga yuqtirmaydi. O'sha Zulxumorga Alloh raqsan yuqtirgan edi. Yuqtirgan edi.
Şunu için hem adamlar təklif kılardı, barıb oynardı. Təklif masa uzda uzun toyga kirib barmıydı bir insan, doğru mu? Aynısı sanatkar. Təklif kıyan için barardı, çıraylı oynardı. Adabı, bırakı bir yaman karayın. Mən ne çimətdə görgən basam bu ayalını, buna kalıyını mən bilmiyemem. Bilmiyemem. Bakire, hayali, ibali ayalıdır. İlahim cayları cennette basın. Her ikkalasi ham yotgan joylari gulu, rayhon islar bilan to'lsin. Allohu akbar. Bu masalada ustoz san'atkor, marhum san'atkor bilan hech gaplashmaganmisiz? Botir Qodirov masalasida. Yo'q. Sheral bilanmi? Yo'q. Yo'q. Gaplashmaganman. O'zi tez-tez uchrashib turardi-da, bunaqa masalalar haqida gapirmasdim. Garchi yaqin bo'lsam, o'zi Sheralni ham ish ko'p edi, ba'zi paytda telefon qilib qolardi. Ana şeri meselesinde, gazeller meselesinde menge kongurak kılardı. Saatler yapışardı. Gazeller, şimdi Raşif Rupke kılıç meselelerde yapırardı. Kolumdan kendisi ayeti birerdim ben. Şimdi bir tane hesap var ki, birinci ayoludan 16-15 yıl farzant kurma gel. O ayol kasal bugün. Bunu Tahir Orunbayev cüde yakışı biledi. O Samarqandni anaqasiga ajrashgandan keyin oborib qo'ygan. O'shandan farzand ko'rmagani uchun sherda shubha tug'ilgan bo'lishi mumkin. Nahotki men farzand ko'rmasam deb Zulxumorga uylangan bo'lishi mumkin. Mani o'zimni fikrim bu. Keyin undan farzand ko'rgandagi xursand bo'lgan. Onu Farhat etken, o yeri kökke sıkma yaptı, ben farzand kurdum de, degen, Farhat etken ben ya. Ondan ki, ben kurganmasım ben. Ondan ki, tabiri şeyim ben degen sözü etmegen ben. Dedi, oğul boru gömegen degen farzand kurdu. Onu ben ettim deme yok, etmedim deme. Lekim, cüde buna kapıp gitişini bilgelimde, ben etlerdim. Kim ha hayran buldum ki, o haromi degan so'zlarni gapirgan, endi bu xudoga juda ishongan bola bo'lgan bu og'aynim, xudojo'y bo'lgan. Nega bu so'zni aytdi? Ana shuni mag'zini topish kerak. Kim majbur qildi bu so'zni aytishga? Sherni o'zini aqli yetarli edi u. Menimcha bu haqiqatni o'zi bilan ko'rib olib ketdi. O'zi bilan olib ketdi endi. Uni hech kim tasdiqlab bera olmaydi. Meniki ham gap bu. Lekin Sherali Jo'rayevdan bolam bor deb aytgan Zulxumor shu quloqim bilan eshitganman. Shu buni tirik guvohi qanaqa bo'lgani Tohir O'rinboyev degan og'alisi bo'lgan. Doim birga yurgan. Ba'zi bir to'ylarda sherga xusumat qilgan tomoshabinlar ham bo'lgan. Uramiz degan tomoshabinlar ham bo'lgan. Shularni muhofaza qilgan shu Tohir O'rinboyev bo'ladi. Juda chiroyli yaxshi ko'rardi Sheralini Tohir o'zini qadirdon eng qadirdoni bu Sherali Jo'rayev edi. Lekin men agar shunaqa bo'lishini bilganimda men boshqacha yo'l tutgan bo'lardim. Bugun hozir noqulay ahvolda o'tiribman, noqulay ahvolda o'tiribman. Men Zulxumor xudo rahmatini gapini gapirdim. Yolg'on agar men biror narsa og'zimdan chiqqan bo'lsa, u yerda men javob beraman. Ha. Sherali Jo'rayevdan bolam bor degan so'zni eshitganman. Hayron bo'lib qolganman. Sherali Jo'rayevdan desam, ha degan. Ha, eson-omon o'g'ilmi, qizmi, bag'ringa bosolgin deganman. Shu. U Zulxumordan eshitgan. Lekin bu paytda hamma qaraydigan qiz edi. Ko'zim har zamonda pul-pullab turardi. Alloh go'zallikni deb bergan edi Zulxumorga. Joylari jannat bo'lsin. Keyin eshitdimki, Zulxumor qazo qildi. Endi nimaga qazo qiladi Zulxumor? Keyin Fotihaga bordim aytmoqchi. Zulxumor qazo qilganda Fotihaga borganman. Unda Botir endi birovga tanilmagan. Shunaqa bo'laydi. Ustoz, yana bir savol muhokamalar markazida bo'lib turibdi. Shohjahon Jo'rayevning otamning qo'shiqlariga qaravulma deb chiqqan gapidan keyin
bu ijtimoiy tarmoqlarda keskin tanqidiy muhokamalarga ham sabab bo'ldi. Muallif huquqini qonunan olib qaraganda to'g'ri, lekin ijodkorning qo'shiqlari yashashi uchun balki yangi o'sib ketgan yoshlar ham bu qo'shiqlarni kuylashi menimcha to'g'ri emasmi-ki? Nima deysiz? May qarang. Hozir Botir Zokirov desa, yoshlar, ba'zi bir yoshlar kim u Botir Zokirov deydi. To'g'rimi? Masalan, o'zimiz sohada buyuk san'atkor Shukur Burxonov kim desang, bastakor deyapti. Shukur Burxonovni, Nabi Rahimovni, Sohra Ishontureyevani, xo'sh, Lutfxonim Sarimsoqovni, Razo Hamrayevni, mana shunday buyuk san'atkorlarni bilish uchun ularni tez-tez televizorda ko'rsatib, tez-tez bizga o'xshagan san'atkorlar og'ziga olib, yaxshi ma'noda gapirib turish kerak. Siz tasavvur qiling, agar Sherali Jo'rayevni tasavvur qilingda 10 yil biroq kuylamasin, she'rda biroq eslamaydi ham, esidan chiqarib yuboradi. Xalq shunaqa, hayot charxpalay deydi, aylanadi. Ina o'ylamasin, yoshlar hammasi she'rni yo, Sherali Jo'rayevni bilmaydigan yoshlar ham bor. Hozir jamiyatimizda. Ha, qattan biladi u yoshlar qayerdan biladi Sherali Jo'rayevni. Ha, buni ashullashni kuylash kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar kuylash kerak. Men Yulduz Usmonovning gapiga tam berdim, qoyil qoldim. Bu qanaqasi endi? Qafasga solyapsizlar qo'shiqlarni. Yo'q, u yayrash kerak u. Kimdir aytish kerak shuni. Nimaga meni ashullarni aytasan deb hali uzug'im qilish yaxshi emas bu. U xalq mulkiga aylangan. U kim ijro qilmasin, kim uni yaratgan bo'lmasin, xalqni e'tiboriga tashadimi? Demak, u xalq mulkiga aylangan. Hamma yaxshi ko'rib kuylashi mumkin. Yomonroq kuylashi mumkin. Aytsa undan ham zo'r qilib kuylashi mumkin. To'g'rimi? Endi jamoatchilik ko'z o'ngida bu go'yoki hammani cheklab, aynan Botir Qodirovga nisbatan qo'yilgan cheklov degan fikrlar qarashdi. Yaxshi emas. Men o'ylayman, yaxshi emas. Agar Botir yomon kuylaganda edi, unda aytsa bo'lardi. Otasida yetib qo'pa gap kuylayapti-ku axir u. To'g'ri. Lekin men Botirni yaqindan beri ko'rmaganman. Bir anjirinda ko'rdim, men bilan so'rashmay o'tib ketgandi-da, "O Botir" dedim. Yo, erkin aka ko'rmay qopman, uzr, uzr dedi. Uzr, ko'rmay qopman. Dedi, mayli kechirdim. O'shunda bir qo'lini olganman Botirni. Undan keyin men ko'rmayman, Toshkentda u anjirinda. Qattan ko'raman u bolani. Ko'rgan emasman. Ustoz, mana so'nggi so'z o'rnida mana shu Jo'rayevlarga va Botir Qodirovga umuman olganda ularga nima degan bo'lardingiz? Sen dunyo talashding, kuldi bu dunyo. Goh yo'ldan adashding, kuldi bu dunyo. Talashib, tortishib o'tding dunyodan, qah-qah urganicha qoldi bu dunyo. Bu dunyo qolaveradi. Insoniyatni ko'tarib olib ketaveradi. Men doim aytaman, dunyoni yaralganiga 4.5 milliard yil bo'lgan bo'lsa, hali birorta odam u yoqdan bu yoqqa kelgan emas. "Voy, biz falon joyda bo'ldik" degan emas. Bola chaqa ham bir oy yig'laydi, ikki oy yig'laydi, keyin ko'nikadi. Keyin ko'nikadi. Siz bilan bizni o'sha yotgan joyimizda nur bilan yoriq qilib turgan u bir-birimizga qilgan yaxshiligimiz. Bandalarim bir-biriga yaxshilik qilsa, muruvvat qo'llarini cho'zsa, qiyomatgacha yotgan joyini nur bilan obod qilaman degan Allohning va'dasi bor. Bu Alloh va'dasi. Shuning uchun men aka-ukalarga iltimos qilardim. Oqibatli bo'lib 5 kunlik dunyoda 5 kunga ham 3 kun qoldi. 3 kunlik dunyoda oqibatli bo'lib, mehrli bo'lib, iymoni e'tiqodini saqlab, bir-biriga muruvvat qo'llarini cho'zib yashasa, xalq ham rozi bo'ladi. Muxlislar ham rozi bo'ladi, o'zlarining ham ko'ngli to'q bo'ladi. Tamom.